Nima edi bu? Ark. Ark. Mana. Bu Shunaqa katta здание. Qo'rg'on deyiladi. Qo'rg'on. Ana, O'zbek tilida ko'ringlar. Qo'rg'on deyiladi. Qo'rg'on Qo'rg'on. yoki Amir ark. mana shu yerda hukm chiqargan. Mana shu yer центр i bo'lgan uni. Mana shu yerda yashagan tepada. Tepada. O'zini anavilari bilan, vazirlari bilan. Vazirlari bilan. Mana yuqoridagi va uni ko'ryapsizmi ayvonni? Ha, Mana shu yerdan chiqib, u gapirgan xalqqa. Xalq mana bu yerda to'da bo'lgan. Tinglagan. Amir oldiga kelgan, ha. Amirni eshitgan. Amirni eshitgan, ha, o'sha tepadan. U taxtda u. Yaxshi. Ana u tepada konsertlar bo'lgan payti oilasi bilan chiqqan, u darvozani tepasidan. Ha, mana. Ha, ular hammasi ana shu yerdan turib ko'rinish bergan xalqqa. Ha. Hozirgi prezidentlarimiz tepada turishi mana shundan qolgan ekanda mana. Ha, ichiga agar kirsangiz, buni umuman bir ajoyibda. Da? Ha, muzey bu. Nima qildik, Ichkarisi. Maqsuda?